Assalomu alaykum hurmatli suhbatdoshim. Bilasizki, eng og'ir sohalardan biri bu psixiatriya va psixiatrik muammolar bilan ishlash. Men Zebin Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt va psixologman, psixomet klinikasining rahbariman. Bu ambulator klinikamizda kunduzgi seanslarda, konsultatsiyalarda bemorlarni qabul qilamiz va bugun biz uyqusizlik haqida gaplashamiz. Uyqusizlik mana shu vahima, qo'rquv, xavotir kitobimda ham uyqusizlik nimaga kelib chiqadi? Qaysi kasalliklarda uyqusizlik ko'p bo'ladi? 5 kunlab uxlamagan odamlar mana shu uyqusizlik oqibatida yomon holatlarga tushib qolishi mumkinmi? Yoki bizga beradigan savollar bilan aytadigan bo'lsak, o'lib qolishi mumkinmi deyshadi. Yo'q, unaqa og'ir oqibatlari bo'lmaydi, ammo uyqusizlik insonni og'ir dardiga, muammosiga aylanadiki, bugun shu haqda gaplashamiz. Uyqusizlik bu insomniya deb atalib, insomniya ya'ni insonni uyqusini yo'qolib qolishi. Uxlashni xohlaydi inson, charchab ketganini istaydi inson, lekin uxlolmaydi, uyqu kelmaydi. Yotib ko'radi, qiynalib ko'radi, azoblanib ko'radi, uxlamayman deb ko'radi, uxlamaydi va uyqudagi juda ham og'ir tushlar, ya'ni dahshatli tushlar paydo bo'lishi bu uyqu bilan birga keladigan muammolarning biridir. Uyqusizlik va uyqudagi dahshatli, qo'rqinchli tushlarning bo'lishi insonni ikki baravariga qiynaydi. Avvallar uxlolmay qiynalayotgan bo'lsa, qo'rqinchli tushlar, vahimali tushlar insonni uxlashdan ham qo'rqitib qo'yadi. Ayniqsa uyquga ketishdan oldin gallyutsinatsiyalarning bo'lishi, bu gipnopampik va gipnagogik gallyutsinatsiyalar deb ataladi. Uyquga ketishdan oldin bir o'lib qolaman degan vahimalar, xayollar, qanaqadir bir ko'rinishlar paydo bo'lishi, uyg'onishdan oldin shu holat paydo bo'lishi, uyquni o'rtasida birdaniga o'sha holatdan tomdan tushib yiqilib ketish, birdaniga suvga cho'kib qolish, kimdir bo'g'ayotgandek bo'lishi, o'zini o'lib qolgan holda tasavvur qilishi uyquda yoki uni ota-onasini shunday bo'lib qolganligini tasavvur qilishi tushida, xuddi tushida farzandlari o'tib qolganini tasavvur qilishi kabi og'ir o'sha insonni kuni davomida uni kayfiyatini buzilishiga, uni yashashiga, ishtiyoqini kamayishiga, menda o'zi nima bo'lyapti deb qiynalib ketishiga sababchi bo'ladigan omillar hisoblanadi. Endi gipersomniya degan kasallik ham bor. Inson uxlaveradi, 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 uxlaydi. O'tirgan joyida ham uxlab qoladi, turgan joyida ham uxlab qoladi. Uyqu 8 soat bo'lish kerak bo'lsa, bularda uyqu 15 soatlargacha uxlashi mumkin. Endi parasomniya haqida bugun gaplashmoqchimiz. Parasomniya bu uyqudagi g'alati bir xatti harakatlarni paydo bo'lishi. Parasomniyani boshqacha oti uyquni paralichi deyiladi. Paralichni bilasizlar, qo'li qotib qoldi, oyoq qotib qoldi, ha? Qo'lini ishlata olmayapti, ha? Nima bo'pti? Paralich bo'lib qopti, insult bo'lib qopti, ishlamay qopti. Endi uyquni ham paralichi bormi desa, albatta uyquni ham paralichi bor ekan. Endi parasomniya shunaqa o'zgarishlarki, inson uyqusida sakrab ketadi, qo'l ishlab ketadi, tishi tinimsiz anaqa shaqillab ketishi mumkin. Insonni uyqu paralichi qanday harakat qilganligini, nimalar qilganligini sezmaslik holatida bo'ladi. Mana yotgan inson birdaniga oyog'ini otib qo'yaveradi, otib qo'yaveradi, bitta qimillab qo'yaveradi, qimillab yelkasini doqib qo'y. Ha shuna qilyapsiz, jim yoting desa yoki ona yoki ayoli yoki yaqini shunaqa desa u sezmayotgan bo'ladi va o'sha bilan birgalikda og'ir tushlar ko'rish mumkin.
nima qilish kerak? Mayli, xo'p, bu hozir men sizlarga uyqu buzilishlarini aytib beradigan bo'lsam, vaqt yetmaydiki, men 20 minutlar ham gapirishim mumkin uyqu buzilishlarini. Lekin nima qilish kerak? Nima qilsa inson uxlashi mumkin? Avvalambor, uyquni davolash uchun psixoterapevtga, psixiatrga zudlik bilan murojaat qilishingiz kerak. Uyqu buzilishi yengil nevrozlardan tortib, yengil osha nevrotik buzilishlardan tortib, og'ir psixozlar holatiga ham holatida ham bo'ladigan simptom hisoblanadi. Shuning uchun uyqu buzilishi, uyqusizlik simptomiga yengil qaramasligingizni aytib o'taman. Endi tush haqida gapiradigan bo'lsak, xalq orasida shunaqa gap bor, yaxshi tush Allohdan, yomon tush shaytondan deydi. Ikkalasiga ham kirishib ketmaslik kerak. Agar siz uyqu tushlarini ta'biriga kiradigan bo'lsangiz, sizni ong ostingizda mana shu avtomatizm paydo bo'ladiki, sizga ong ostidan kelayotgan xabarlar o'qilishini, siz ularga e'tibor berishingizni, ular oqibatida siz qandaydir bir yashashingizni bilgan sizni ong ostingiz, demak sizga informatsiya, ma'lumot taqdim etaveradi tush ko'rinishida. Shuning uchun uyg'ongan zahotingiz tushingizni o'ylamang. Yaxshi tush bo'lsa ham, yomon tush bo'lsa ham o'ylamaslikka, ya'ni bu Allohdan bir rizq ekan, men uni ichiga kirmayman, uni ichidan bir narsa qidirmayman. Yaxshi niyat qilaman, yaxshi duo qilaman, yaxshi oldimga maqsad qo'yaman, reja qo'yaman, qaror qilaman deyishingizdan boshlashingiz kerak. Endi uxlamoqchi bo'lgan odam bitta o'rinda 20 minutlab, 2 soatlab yotishi to'g'rimi? Yo'q, noto'g'ri. O'rningiz sizga negativ joyga aylanib qoladi agar siz yotursangiz. Siz turib yurishingiz mumkin. Siz turib bir bironta yumushingizni qilishingiz mumkin. Qisqasi, o'sha uxlamayapman degan azobli fikrga kirmang. Bundan tashqari biz uyqu dorilarini ham tavsiya etamiz. Bu faqatgina insonni o'sha psixiatr qabulida u insonga qaysi dorilar kerakligini bilgan holda yozib beriladi. Endi bolalarda uyqusizlik va bolalardagi kashmar deymiz, ya'ni dahshatli tushlar, qo'rqib uyg'onishlar bo'lsa nima qilish kerak? Qo'rqmay ishlasa bo'lmaydi degan bilan bu muammoni ko'z yumgan bo'lasiz. Shu bola nima uchun shu holatga tushganligini aniqlash kerak. Bedor fikrlar bedorlik, bedor uyqusizlikka olib keladi. Ya'ni sizni xavotirlaringiz, qo'rquvlaringiz kun davomida birovlar bilan jahl bilan urushib, stressda yurganlaringiz organizmga o'sha shunaqa moddalar quyilib keladiki, melatonin uyqu gormoni, melatonin paydo bo'lishini qandaydir bir past dozaga olib keladi, bloklanadi. Shuning uchun endi miya kechasi ham faoliyat ko'rsatishni boshlaydi. Siz o'ylayotgan oxir yo'q fikrlar tushda ham davom etadi fikrlashni. Kimidir yomon ko'rishingiz, kimdandir xafa bo'lishingiz, pul muammosi, uy muammosi, qiynalish muammolari hammasi keyingi qadam uyqusizlikka olib keladi. Albatta, uyqusizlik bu yengil shikoyat emas. Bizga murojaat qiling. Psixiatrlarimiz, psixoterapevtlarimiz va men Zamin Sahmetova siz bilan ishlashga tayyorman. Bizning saytlarimizga, ya'ni doktorzeminson.uz Telegram sahifamiz, YouTube sahifamizga murojaat qilishingiz mumkin. Yaqin kunlarda biz sizlarga uxlash uchun gipnoz seanslarini YouTube orqali taklif qilmoqchiman. Uyqusizlikda gipnoz seanslari juda ham yaxshi yordam beradi. Meditatsiya va gipnoz bitta narsami degan savolga javob. Meditatsiya degan atamani internetga yozsangiz, meditatsiya bu o'sha buddizm dinidagi
bir ibodat shakli deyilgan, ammo uning ichidagi qandaydir bir sizga kerakli bo'lgan yoki psixologlar adaptatsiya qilgan holatlar bo'lishi mumkin. Biror narsa deya olmayman, ammo bitta narsani aytishim mumkinki, gipnozdan qo'rqmang. Gipnoz sizni miyangizni diqqatini yaxshi nuqtalarga qaratib, yomon nuqtalar bilan ishlashingizni tezlashtirib beradigan metod hisoblanadi. Gipnoz va gipnotik uyqu, somnambulizm darajasidagi uyqu insonning ong ostidagi o'zgarishlar darajasida sizga yordam beradi. Uyqusizlikdan chiqish uchun gipnoz o'zi yetarlimi? Yo'q, yetarli emas. Qachonki sizni qiynayotgan, azoblayotgan qo'rquv, xavotir, vahima yoki o'tkazgan og'ir kunlaringiz bilan psixoterapevt ishlab, o'sha kunlarni bir nihoyasiga yetkazib, orqada qoldirib, xotirangizdan o'chirib, yopishqoq fikrlarni xotirangizdan o'chirilmasa ekan, siz ichayotgan o'sha uyqu dorilar, siz eshitayotgan gipnozlarni foydasi ancha kam bo'ladi. Shuning uchun murojaat qiling. Biz Toshkentda joylashganmiz. Bizning sahifalarimizga kirib, tekin bepul darslardan foydalanishingiz va murojaat qilib, litsenziyalangan xizmatdan foydalanishingiz mumkin. Rahmat, sog' bo'linglar.